Tinchgina hayotni bilmaysan ukam, aytganim aytganday nega qilmaysan? Senga nimalar bo'lmoqda ukajon? Ayt, savol berishdan qachon to'xtaysan? Nega biz kelgandik yorug' dunyoga? Nima bo'ldi maqsad endi yashashdan? Erinmay hammadan so'rayverasan, qo'rqamiz deysan haqqa qarashdan. Bo'ldi-da ukajon, to'xtagin endi, qo'rqmaysan nahot yolg'iz qolishdan? Gaplaring qochirdi qarindoshlarni, tan olay, qo'rqamiz haqni olishdan. To'g'ri aytdingiz, doim bor bo'ling. Akajon, qo'rqaman hisob berishdan. Biz Allohga axir qaytamiz aka. Akajon, qo'rqmang haqni olishdan. Tinchlikni badali akani ekan, kofirni yo'lida ayting qolishdan. Keling kitobdan aka qaraylik, qo'rqmaylik akajon haqni olishdan. Mo'minga yetarli Alloh qonuni, qo'rqaylik jahannamda yonishdan. Akajon, tashlaylik kofir yo'lini, qo'rqmaylik akajon haqni olishdan. Kofirga qul bo'lish aka yaxshimi? Qarang, tinmaydi azob solishdan. Aqlu fikrga kofir xo'jayin, qo'rqmaylik akajon haqni olishdan. Musulmon ko'z bilan qarang atrofga, majbursiz akajon tilni tiyishdan. Ayonlar avratini shaytonlar ochsa, qo'rqmaylik akajon haqni olishdan. Musulmon o'lkada yashaymiz axir, mo'minni tinmaydi ular tamashdan. Barchasini ko'rib negadir jimmiz, qo'rqmaylik akajon haqni olishdan. Allohga itoat azizlik demak, to'xtaylik Allohdan qochishdan. Baribir boramiz Alloh oldiga, qo'rqmaylik akajon haqni olishdan. Haqni olishdan. Qo'rqmaylik akajon haqni olishdan.